Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Bugun Telegram orqali berib boriladigan darslarimizni dastlabkisi birinchisi. Darslarimizdan alifbodan ingliz alifbosidan boshlamadik, chunki lotin alifbosi ingliz tili alifbosiga juda ham yaqin. Xo'p, so'zlarni alohida o'qib qo'yaman, shu yerdan takrorlab borasizlar. Men qoidaga o'tib ketaveraman. Bugun asosiy darsimiz, demak, artiklga boshlanadi. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, birinchi so'zimiz a pencil, qalam. Mana yozamiz. Qalam. Ingliz tilida a pencil bo'lar ekan, pencil mana. O'zi aslida so'z bu yerda pencil. Demak a artikel bo'lib noaniqlikni bildiradi. Yoki de bittaligini bildiradi. Asosiy kelishdan maqsad bittaligini ifodalash, tushunarli. A pencil degani aslida bitta qalam degani. Lekin bittani ishlatmasa ham bo'laveradi. O'zbek tilida bu artikelga ehtiyoj yo'q ekan. Misol uchun a qalam demaymiz. Tushunarli yoki de bitta qalam demaymiz odatda. Misol uchun men qalam oldim, men qalam bilan yozdim deymiz. Men bitta qalam bilan yozdim demaymiz. Tushunarli. Ingliz tilida har bitta har bir birlikdagi narsani oldidan misol uchun shu bitta so'zini ishlatar ekan. Misol uchun men qoshiqni oldim desa, unaqa emas ekan, men bitta qoshiqni oldim degan. Men telefonda gaplashdim desa, men bitta telefonda gaplashdim. Yo, men mashinani ko'rdim desa, men bitta mashinani ko'rdim degan. Ana ruchka misol uchun. Ruchka. Xo'p. Ingliz tilida a pen bo'lar ekan mana ko'rdinglar a pen. Xo'p. Mana mashi xolasanglar bitta ruchka deylar. Xolasanglar tarjima qilmanglar. Tarjima qilmasangiz ham bo'ladi. Xolasangiz demak bitta deb aytsangiz ham bo'lar ekan. Mana asosiy artiklga ta'rif shu. Endi nima kelayotganligini tushunmoqdinglar. Pen desa bo'lar ekanmi mana? Ruchkani o'zi pen ekan. Pen desa. Yo'q, ingliz tilida bo'lmasa xato bo'lib qolar ekan. Xo'p, xulosa qilib aytadigan bo'lsa, qisqa qilib aytadigan bo'lsak, o'zbek tilida qalam ruchka deyiladi, ingliz tilida a pencil, a pen deyilar ekan. Ba'zi so'zlarni oldidan agar so'zlar e'tibor berasizlar, yaxshilab e'tibor beringlar. I harfi, O harfi va asosan A harflari bilan boshlansa, bularni oldidan A emas, N ishlatilar ekan, tushunarli. Mana bularni oldidan N artikllari ishlatar ekanmiz agar so'zlar shu harflar bilan boshlansa. Misol uchun, birinchi so'z betni berib qo'yibdi, eraser. N eraser. Mana o'chirg'ich, N eraser. N owl. Mana boyoqli degani mana hozir bu yerda so'zda yo'q, keyin yodlab yuramiz ham. An apple. O'zingizlar bilib qo'yishingiz uchun bu so'zlarni berib qo'yganmiz. Tushunarli. Buni misol uchun a eraser deb bo'lar ekanmi? Qani o'ylaymiz? Yo'q, deb bo'lmasa ekan. Nimaga desa, unli harf bilan boshlanayotganligi uchun bu n ni talab qiladi, ya'ni bitta n ni talab qilar ekan. Mana shu esda qolsa bo'ldi. Xo'p. Bu ikkinchi qoidamiz qisqacha. Demak, n ham tushunib oldik, n ni ham tushunib oldik. Xo'p. Endi 3-chi qoidachamiz. 3-chi qoida otishdan oldin aytib qo'ymoqchiman, a bilan n bir xil narsa. Umuman farqi yo'q. Umuman. Xotirjam ishlataveringlar. Masalan, a bilan n bir xil narsa. Bu ham bitta degani. Enam bitta degani. O'zbek tilida nima qilamiz? Bularni tarjima qilmaymiz. Lekin ingliz tilida kerak ekan shu narsa. Tushunmoqligi. Xo'p. 3-chi qoidamizni ingliz tilida this is deb bilishimiz kerak ekan. This is. Qoida emas, hozircha yana bunga alohida to'xtalamiz. Shu so'zdan takrorlash uchun berib qo'yganman buni. This is degani o'zbek tilida bu ga tushadi. Bu.
Demek this is'dan keyin qanaqa sözü qo'ysangiz bu o'sha narsa degani bo'lar ekan. Misol uchun this is a book bo'lsa nima degani? Hani o'zingiz aytinglar. To'g'ri, bu kitob degani ekan. Kitob. Ha. This is telaffuz qilayotganimizda şu tilla uchun sal tishlasak shu tovush chiqadi. The, the. This is. This is. Ha? Takrorlaymiz. This is a book. This is a book. Qoyil. Ha, ben yozaman sizlar tarjima qilasizlar. This is a pen. Tarjimasi nima bo'ldi? To'ppa-to'g'ri. Bu ruchka bo'ldi. Yana bitta misol sizlarga. This is an eraser. Tarjimasi? Demek this is tarjimasi bu bo'ldi. Any reason tarjimasi o'chirg'ich bo'ldi bu. Demek o'chirg'ich bo'lar ekan. O'chirg'ich. Tushunarlimi? Ha. Demek qisqacha xulosa qiladigan bo'lsak, sizlar nimani bilishingiz kerak? Sizlar penni oldin nima uchun e ishlatilayotganligini bilishingiz kerak. Nimaga ekan? Ha, inglizlar har bitta predmet narsani oldidan e artikliga muhtoj ekan. Tushunarli? Ha, tarjima qilamizmi o'zbek tiliga? Yo'q, tarjima asosan qilmaymiz. Yoki bitta desa ham bo'laveradi. Ba'zi so'zlar agarda unlilar bilan boshlansa, ularni oldidan nima ishlatarkanmiz? To'ppa-to'g'ri n. Misol uchun an apple'ga o'xshagan olma. Mana an apple. Ha, buni mana rasmini chizib beray sizlarga esda qolishi uchun an apple olma degan ekan. Tushunarli? Xo'p. Nima uchun n ishlatyapmiz? Tepada e pendirik deb, pastda an apple deyapmiz. Sababi so'zimizni unli bilan boshlamoqganligi uchun n'ni talab qilar ekan. Tushunarli? Uchinchisi this is tarjimasini bilib oldinglar. This is degani nima ekan? Bu. Xo'p. Buni this is berishimiz asosan bu so'zdan takrorlash uchun. Endi bittagina misolchamiz bor. Shuni ko'rib olamiz. Xo'p. Shu gaplarni xatolarini topib bersanglar bo'ldi. Ha, bugun sizlarga ruxsat beramiz. Xo'p. Qaraymiz, men o'qiyman, xato bo'lsa aytasizlar. This is pencil. Xato bormi? Albatta bor. Qayerda? Ha, to'ppa to'g'ri. Demak, ingliz tilida pencil bo'lmaydi-yu. Nima deyiladi desa, doim narsalar, demak, artikl kelishi kerak deyapmiz. A pencil. Demak, mana bu yerda esi tushib qopti. This is a pencil. Endi to'g'ri bo'ldi. Keyingisi o'qiymiz. This is bu degani. A book. A kelyapti. Kitob kelyapti. Bu kitob. Tarjimasi bu kitob. To'g'rimi? Bu gapimiz to'g'ri ekan. Keyingisi this i bir narsa tushib qopdi-ya bu yerda. Ha, to'liq bu bo'lmadi. Nima tushib qopdi desa? Ha, iz tushib qopdi bu yerda. Bay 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 bay. Ana qo'ydik izni. To'g'ri bo'ldimi? Ana endi to'g'ri bo'ldi. Echeye. E kelyapti, che kelyapti. To'ppa to'g'ri. Bu stul bo'ldi. Qoyil. Endi to'g'ri bo'ldi. Keyingi gapni xatosini endi o'zinglar topmasanglar bo'lmaydi. Men jim turaman. Topdim. Qani tekshirib ko'ramiz. This is joyida turibdi. Bu eraser bu ham joyida turibdi. Xato deysizlarmi? Qaraymiz. Yo'q, xato emas. Eraser. Yana xato deyapsizlar. Xato bor deyapsizlar. Ha, agar aytgan edik unli bilan boshlanadigan bo'lsa, nima? E emas. N kelishi kerak edi. To'ppa to'g'ri. This is any razor. Ana endi to'g'ri bo'ldi. Qoyil. Ho, oxirgi jumlamizni, gapimizni qaraymiz. This is joyida. A bag. Bu ham to'ppa to'g'ri. Bu sumka bo'ldi. Demak, o'rganib oldik. Sizlarga yana qo'shimcha mashq qilib beriladi. Bugungi qoidani yana bir marta qayta ko'rib, eslab qolishga harakat qilinglar. Bugun asosan o'tgan darsimizda
Demek n nimaligi? N nimaligi? Demek asosiy o'tganimizda e n va gapda qisqacha this is de shu so'zlarni this is bilan birga ishlatilishini ko'rib chiqdik. Bugunchi bo'ladi. Sizlarga omad, salomat bo'linglar. Kattakon rahmat.